Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuhu. Demak, bugungi darsimiz hop 73-darsdan 73-betdan boshlanadi. Ashir degani ishora qil, ko'rsat degani va vas'al deganimiz vasvodan singa o'tamiz. Vas'al degani so'ragin deyapti va ajib degani javob bergin deyapti. Demak, ishora qilgin, so'ragin va javob bergin. Ashir ishora qil, vas'al degani so'ragin degani va ajib degani javob bergin deyapti. Xo'p, ana endi haza, ma degani nima degani. Haza bu degani. Demak, bu nima deb savol beramiz. Haza deb turib javob beramiz. Demak, so'rashlikdan oldin haza bu nima deymiz. Haza deb turib javob atvet qilamiz. Xo'p, ana bu joyda mana ko'rsatib qo'yibdi bizga hazihi. Qiz bolaga ishlatadigan bo'lsak, ya'ni jenskiy rod narsalarga, predmetlarga ishlatayotgan vaqtimizda hazihi deymiz. Hazihi bu nima? Hazihi deb turib javob qilamiz. Xo'p, iqro vaqtar. Iqro deganimiz o'qigin, vaqtar degani va tanlagin. Vaqtar va tanlagin deyapti. Xo'p. Demak, haza bu nima deyapti. Biz endi nima qilishimiz kerak? Ana bu yerda quyidagi narsalardan to'g'risini topishimiz kerak. Ya'ni bizga kuchukni belgilagan, kuchukni topishligimiz kerak. Haza kalbun deymiz mana. Haza kalbunni belgilashimiz kerak. Haza kalbun. Bu nima? Bu kuchuk. Ikkinchisida hazihi bu nima deyapti. Hazihi demak jenskiy rod uchun ishlatyapti. Bu nima desa biz bu yerdan ixtiyor qilib tanlashimiz kerak. Hazihi dajajatun mana. Hazihi dajajatun ana bu yerda buni belgilaymiz. Hazihi dajajatun demak bu tovuq. Xo'p, keyingilarida mana uchinchisi haza bu nima desa haza hisonun. Haza hisonun demak bu ot deymiz. Haza hisonun. Hazihi qiz bolalar uchun ishladim. Hazihi vardatun mana bunisi to'g'ri. Hazihi vardatun bu gul. Bu gul. Shunday haza keyingilari haza haromun. Mana bu to'g'ri mana. Haza haromun bu piramida. Hazihi bu nima desa hazihi tuffahatun deymiz. Hazihi tuffahatun bu olma deymiz. Xo'p, keyingilarida endi 74-betga bizga iqro va ajib. Iqro o'qigin va ajib degani javob bergin degani. Demak, iqro o'qigin va ajib degani javob bergin deyapti. O'qiymiz haza demak bu nima deyapti bizga. Biz nima deymiz endi? Ana bu tomonga yozamiz. Xo'p, ana bu joyga demak yozamiz. Haza desa bu nima desa bu yoqqa mana men yozib qo'ydim. Haza asadun bu sher. Bu sher deb yozamiz. Xo'p, hazihi demak hazihi deyapti. Bu nima degani? Endi hazihi bilan ishlatganligi uchun hazihi deb boshlaymiz. Hazihi safinatun bo'ladi. Mana safinatun. Hazihi safinatun. Demak, hazihi safinatun. Haza ya'ni quyonga endi aytyapti. Quyon nima desa haza arnabun deymiz. Tushunarlimi? Haza arnabun. Haza arnabun deymiz mana. Arnabun degani quyon degani. Arnabun. Haza arnabun. Xo'p, ana hazihi deganimiz bu nima deyapti? Hazihi tuffahatun deymiz. Hazihi tuffahatun deymiz mana. Tuffahatun. Demak bu olma deb turib yozib chiqamiz va qolganlarini shu tartibda ruchka oldingi o'tgan lug'atlarimizdan betlardan ko'rib shu narsasini yozib chiqamiz. Demak, haza desa haza bilan javob qaytaramiz. Haza bu nima desa
haza qalamun deymiz. Ma hazihi desa hazihi g'azzalatun deb turib yozamiz. Zobyun degan ham keladi. Zobyun erkak kiyik edi. G'azzalatun deb turib bu ona kiyikni yozamiz. Hop, 5-mashqda aytamiz. Sil baynal jumlati val suratil munasibati summa qra. Sil degani bog'lagin. Baynal jumlati va surat. Surat va gap o'rtasidagi munosibni bog'lagin. Summa qra, so'ngra o'qigin deyapti. Hop, bu mashqimiz chiziq mashqiman deyman. Demak, hazihi shajaratun, hazihi fil, hazihi samakatun. Demak, baliqni olib bunga bog'laymiz mana. Hazihi samakatun bu baliq degani. Hazihi shajaratun desa mana daraxtni bunga bog'laymiz, ya'ni bu daraxt degani. Haza filun deyapti. Demak, fil bizda hozir sal pastroqda. Hop, pastga tushib filni topaman. Haza filun desa, demak biz filni bog'laymiz. Demak, fil sal pastroq ekan. Demak, hop, haza filun desa, ana bu yerdan boshlaymiz mana. Haza filun deb turib, haza filun shunda olib kelib filga bog'laymiz mana. Xo'p, haza so'banun deydi. Mana ilonni bunga bog'laymiz. Hazihi g'azalatun, mana ona kiyik bunga bog'laymiz. Haza asadun, asadun sher deganini bundoq qilib bog'laymiz. Xo'p, ana shu mashqlarimizni demak bir-biriga bog'lab chiqamiz, xudo xolasa.